Biz bu safar kameramizni tushuntirib o'tamiz. Mana bu kamerani o'zi marketdan zakaz qilsalaring bo'ladi. Mana bu yerlar ishlaydi. Buni pulti ham bo'ladi. Ocha olasiz. Olinadi. Mana bunda kichkinaginacha pulti bo'ladi. Buni bosasiz, rasmga tushiradi. Mana buni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu qo'yish telefonni. Atigi 60 ming. O'zim marketdan zakaz qilsalaring bo'ladi. Mana aslida bosish joyi o'zlari xohlagan joylaringizga qo'ysalaringiz bo'ladi. Bir xillar bu yerga qo'yadi-da, bosadi. Sizlarga olishni tilab qolaman. Like va obuna tugmachalarini bosib qo'ying, iltimos.